Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ayol uy ichida bezovtalik bilan kezardi. Goh uy anjomlarining o'rnini almashtirar, goh stol-stullarni to'g'rilar, goh oshxonaga o'tib, pechda pishayotgan pishiriq, qozondagi ovqatidan xabar olib, yana mehmonxonaga o'tib, tuzalgan dasturxon ustidagi noz-ne'matlarni ko'zdan kechirardi. Ko'chadan qadam tovushi eshitilsa derazaga yaqinlashar, qulog'iga eshik qo'ng'irog'i chalingani eshitilsa eshikka chopar, qo'shnilarning qo'ng'irog'iligini bilib, hafsalasizlik bilan ortiga qaytardi. Uzoq shaharga ish izlab ketgan o'g'li, ham yo'l uzoqligi, ham ishxonasidan ruxsat ololmayotgani uchun 2 oydan beri kelolmayotgandi. Ayol qattiq sog'inch bilan o'g'lining kelishidan umid qilar, oyoq tovushi va qo'ng'iroqning jiringlashiga bezovtalik bilan quloq tutishi shundan edi. Har yili tug'ilgan kunida o'g'li, onajonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, deb uni bag'riga bosib o'pib qutlardi. Oldingi yillardagi o'g'lining tabrigini ko'z oldiga keltirgan ona, xuddi hozir eshikdan o'g'li kirib, bag'riga otilayotgandek hayajonlanib ketdi. Garchand o'g'li qo'ng'iroq qilib, kelishini aytmagan bo'lsa-da, ona uning kelishini astoydil istagani uchunmi, dilbandi xush ko'radigan taomlarni tayyorladi. Ammo o'g'lidan hanuz darak yo'q edi. Yoki kela olmaydi, yo ishxonasidan ruxsat ola olmagan. Onaning qalbini sog'inch otashi yondirdi. Ayol ertalabdan hozirlik ko'ra boshlaganida, undagi bezovtalikdan eri hayron qoldi. Nega buncha bezovtasan? Bu tayyorgarliklar kim uchun? Ammo ayol eriga tayinli bir javob bera olmadi. Hadeb savolga tutavergandi, ayol eriga, bugun uyda ishim ko'proq edi. Siz ko'chaga chiqib biroz aylanib qayting, ko'cha kezib do'stlaringiz bilan uchrashing, dedi. Bu tayyorgarligim nimaga ekanini otasi bilsa-yu, o'g'lim kelmasa, menga qo'shilib, otasining ham ko'ngli o'ksiydi degan xayol kechgandi ko'nglidan. Kela olmasa, degan o'y miyasidan o'tgan zahoti yuragi bir qalqib ketardi. Bir necha soatlar o'tib, battar ko'ngliga istirob cho'kdi. Kela olmasang ham, bir marta qo'ng'iroq qilib, onajonim desang nima qilarkini? Oxiri ichidan ichqirindi o'tib, o'zi qo'ng'iroq qilishga tushdi. Tug'ilgan kunim bilan qutlash uchun hatto qo'ng'iroq ham qilmasmikin bu bola? Ajabo, ha, men bu tarzda sog'inib kutyapman. U balki eslamagandir ham, ko'zdan yiroq bo'lgan, ko'ngildan ham yiroq bo'lar degan gap onalar uchun ham aytilgan ekanmi? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Hech bo'lmaganda bir qo'ng'iroq qiladi. Juda sog'indim, sog'indim polvonimni, qora ko'zim erkatoyimni. Erkatoyim deganimni eshitsa, meni yosh boladek erkalamang, deydi. Go'dakdek beg'ubor bolajonimni yosh boladek erkalab suyamanda. O'g'lini o'ylab, u bilan so'zlashayotganlarini tasavvur qilib, yuz ko'zida tabassum o'ynar, o'zi tushunmagan holatda zavqlanardi. Devordagi soatga ko'zi tushib, o'ziga keldi. So'ng, kela olmaydi. Qo'ng'iroq qilsa-chi, dedi istamaygina o'rnidan turib. Ovozini eshitardimi? Shu xayollarda og'rinib o'tirganida, mobil telefonining qo'ng'irog'idan xayollari to'zg'ib ketdi. Qo'rg'inlik va umidsizlik bilan telefonni qo'liga olib ekranga qaradi. Qo'ng'iroq qilgan o'g'li edi. Sevinish kerakmidi? Ammo u sevinmadi. Ajabo, evoh, kela olmasligini aytish uchun qo'ng'iroq qilyaptimi? Shunchaki telefonda qutlab qo'ya qoladimi? Axir, har yili onasining tug'ilgan kunini qanchalik ilhaq kutardi ya o'g'li. Qo'ng'iroqqa g'amgin ohangda javob berdi. Alo, alo, assalomu alaykum onajonim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, shukur bolajonim, o'zing yaxshimisan? Yaxshiman onajon, nimalar qilyapsan? Ishlaring qanday? Boshida biroz qiyin bo'ldi, ammo endi o'rgandim. Begona shaharga ham, ishga ham ancha ko'nikib qoldim. Unday bo'lsa yaxshi bolajonim. O'g'li uni na tug'ilgan kuni bilan qutladi, na kelish kelmasligini aytdi. Ona mahzunlik bilan so'radi. Ishingdan ruxsat oldingmi, bolajonim? Ha, onajonim, ruxsat oldim.
Siz qayerdan bildingiz buni? Qayerdan bildim? Chaynalda ona boyoqish. Axir, tug'ilgan kunga deb ruxsat olmadingmi? Ha, aytganday, bugun tug'ilgan kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, onajonim. O'g'li oddiy gapni gapirgandek tabriklab qo'ydi. Sen bu uchun ishdan ruxsat olmaganmiding? Oh, onajonim, mening uchun juda sevimli, hammadan muhim bir xonimni ko'rishga borishimni aytib, xo'jayindan ruxsat oldim. Hozir uning oldiga boryapman. Ayol titrab ketdi. Ovozini tetik tutishga urinib dedi. Shunaqami? Kim ekan u xonim? Onajonim, menga ishoning. Siz avvallari tayyorlaydigan taomlardan da ortiq lazzatlisini, oldingi shirinliklaringizdan da eng shirinini tayyorlab meni kutyapti xonimim. Men anglab turibmanki, u seni juda sevadi. Sevishiga ishonaman, onajonim. Shuning uchun ham ishimdan uning uchun ruxsat oldim. Uning huzuriga oshiqyapman. Otam qayerda, onajon? Ko'chaga chiqib ketgandi, bolajonim. Ha, eshik qo'ng'irog'i chalinyapti. Otang keldi chog'i. Eshikni ochay, o'g'lim. Ayol yig'lab yubormaslik uchun lablarini qattiq tishlab oldi. Xo'p, bo'ladi, onajon. Otamga salom ayting. Men oltin kabi hammaning ko'zini qamashtiradigan, dunyodagi eng bebaho, qadrlilar orasida qiymati baland, dunyo go'zalining eshigi ortidaman. Xo'p, o'g'lim, salomingni otangga yetkazaman. Yana qo'ng'iroq qil. Allohga omonatimsan. Ayol telefonni o'chirdi. Eh, qanchalik sog'ingandi. Qanchalar ko'rgisi kelayotgandi o'g'lini. Eshikni ochish uchun qo'l uzatarkan, ayol ko'z yoshlarini to'xtata olmayotgandi. Eshik ochilgan edi. O'g'lining bag'riga otilib, "Jonim, ona jonim, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin", deya qiqirgani go'yoki tushdek tuyuldi unga. O'g'li, "Ona jonim, sizni xursand qilish uchun bir surpriz qilay degandim. Iltimos, yig'lamang", desa-da, ona ko'zlaridan tomayotgan sevinch va shukronalik yoshlarini to'xtata olmasdi.